Assalomu alaykum. Anglayotganinglar Şinjan Xalq Nashriyati tarafidan nashr qilingan tarixiy roman Chala tekkan o'q. Avtori Abdulla Talib. Birinchi qism. Birinchi bob. Aprelning oxirgi kunlari bo'lishiga qaramay, Urumchi shahri bir hafta ichida 4 faslni beshidan o'tkazib, bugun atigan muqaddas bug'da tig'ining ustidan amdilan nayzi bo'yi o'rlagan quyoshning illiq nurga cho'mgan edi. Shaharning shimoliy girvigida qad ko'tarib turgan Qiziltog' bag'ridagi toshlarda aks etgan quyoshning oltin zarralari ajoyib valildab turadi. Igiz cho'qining ustidagi jigarsimon qizg'ush to'pa aralash Quram tashlarining yon kavaklari orasidan so'z ko'tarilgan oqush parlar xuddi partlash oldi turayotgan yonar tog' tutunlaridek ko'rinadi. Vaqt choshkardan sal o'tgan edi. Bu igiz cho'qqa bag'riga 3 kishi paydo bo'ldi. Ular tog'ning sharq tarafidan asta o'rilib, g'arbiy cho'qqiga yaqin o'rnatilgan yog'och ravaq yenidan agib o'tib, udul barg'anicha Urumchi daryosi urilib oqadigan igiz qiyo levida to'xtadi. Bu 3 kishidan biri yeshi 40lardan oshgan bug'doy o'nglik, peshonasi va burnining o'ng tarafida qo'noqdek so'gili bor, beshiga ko'nroq qora duxava sarpush tumoq, uchiga salma yaqinliq ko'k chekman chapan, ichiga oldi ochoq mata ko'ynak kiyib, biliga bog'lagan ko'k balvoqqa g'ilab bo'ytasma esib olgan sog'lom qomatli kishi edi. Avu ikkisi bo'lsa, amdilash 20lardan oshgan tang dimatlik navqiron yigitlar edi. Bu uchaylan cho'qqa girvikiga kelib to'xtadi-yu, nima uchunki bir hazog'icha jimjitlashib, tosh ustida zo'ngzib o'ltirishadi. Yosh yigitlardan birining biligida, yana birining bo'lsa, mo'risida tartuq bor edi. Qapoqlari silingan, rangi ro'yi o'ngib, tatirishib ketgan bu yigitlar qandaqdir bir yomon xafaliqning azobida qolgandek uzildirmay tamaki chekishadi va shu topda bir-birining tariga zinhor qarag'usi kelmayotgandek edi. Iliqi cho'ng yoshlik, baslik kishi bo'lsa, alliq qanday xiyollar dengiziga g'arq bo'lganicha o'tliq ko'zini alliq qayerlarga qadagan edi. U yenida salpib o'ltirgan avu ikki yigitning hech nimasi emas. Faqat yetim-yetimak, g'arib g'urbalarning sehi peshvasi al orasida Sopi Chandaza deb danq chiqargan mardona bir odam edi. Bir hazodan keyin Sopi Chandaza xiyolini yig'ib, yigitlarga qiyo beqib surlik bir qaridida ig'ir sukutni buzib so'zga kirishdi. O'tgan kuningni unutma, sher cho'rg'ini quritma degan gap bor. U ulug' kichik bir tinivitib so'zini davomlashtirdi. Oltin yig'ilg'i sizlar bilan birga chiqqan shuncha nurg'un do'st birodaringlar nega ketdi? Qani aytinglar-chu. Texi yaqinda yuz bergan mangu unutilg'isiz qonliq fojialar haqidagi bu savol har ikki yigitning yuragiga qattiq tegdi. Afsusliq hissiyot tuyg'ulari birdilla ularning ko'z chanoqlarida belgi berishga boshladi. Sopi Chandaza yana otalarcha mehri bilan so'zlamoqda edi. Ularning necha mingi g'aribi kipan bo'lib, o'liklari cho'l bayovallarda qoldi. Qolgan qismini bo'lsa, olta yig'ilg'i yeb tugatdi. Sizlar bo'lsanglar ko'rmaganni ko'rib, aran balada bugunga keldinglar. Biroq texichilar ochzor yuribsizlar. Sopi Chandaza bargancha qizib so'zlaydi. Uning keng peshonidan ter tomchilari chipildab yiqib turadi. Eliqchi ikki yigit bo'lsa, boshlarini silib, muğlanib o'ltirib, uning o'tliq so'zlarini anglamoqda edi. Sopi Chandaza sarpush tumig'ining o'ng tarafini qistirib qo'yib, texmo g'azab bilan so'radi. Sizlar 6 shahardan tutilib chiqqanda yo'l bo'yi aytgan "Alloh Alloh voy balla, nadonlikni tashlanglar" degan naqshanlarni unutib qoldinglarmi? Sizlar tunugunlar jon-jigar do'st edinglar. Tog' bayovallarda dishvarlik tartib, yurganlaringlarda ko'rishkicha parvoni bo'lishatdinglar. Xo'p, bugunchu Sopi Chandaza bislari yaltirab turadigan ikki pichoqni qo'nchidan sug'urib oldi-da, yigitlarning oldiga tashlab, dara g'azab bilan "Pichoqni oldi bilan o'zingga sol, og'irmasa kishiga sol" debdikan. "Qani, qaysinglar avval sinab ko'rsizlar" dedi. U o'tliq ko'zi bilan yigitlarga tikilib turadi. Ochiq ta'na, lekin samimiy so'zlarni anglagan yigitlarning yuragiga pichoqlar o'zi kelibla qadalgandeklar to'ylishga boshladi.
Ular o'rinlaridan tangla turishdi-da, parqirab turgan pichoqni har ikkisi tangla ilib, qoram toshga urib sundirgandan keyin qiyodan cho'nqur iqinga cho'rivatdi. Ondan yig'lab quchoqlashib, apu so'rashdi va ikkisi tang kelib, heliqi g'amxo'rtisining biri o'ng, biri so'l bilikiga eslib, namaqulluq bildirib kechirim so'radi. Yigitlarning ko'z yoshlari Sopaxonning bilaklarini namlashga boshlagan edi. Sopi Chandaza ularning beshini silab turib, "Gumon iymonni qochirar, iymon shaytonni" degan gap bor. Sizlar bu gapni hargiz unutmanglar, dedi. Bu chaqda vaqt tushga yaqinlab qolgan edi. Yigitlardan biri, "Tag'a, biz endi siz boshlagan kechikka kiramiz. Sizning qilib kelayotgan g'amxo'rligingizni men asla yodimdan chiqarmayman. Lekin hozir men Sopichandazga yurakdan va'da berayotgan bu yigit so'zlayotib birdilla osmonga qaradi-da, jiddiy tus elib, "Hozir men siz bilan xo'shlashmoqchiman. Mening zarur bir ishim bor edi. Men shu ishning huddasidan chiqishim uchun amsa xayr xo'sh", dedi. Sopichandaza yigitning keyingi jiddiy so'ziga, sirliq kayfiyatiga ajablandi-yu, biroq nerib berisini surishtirmayla har ikki yigitning qo'liga oz to'la pul berib yo'lga silvatdi. Heliqi jiddiy ishi bor yigit shapashlagan peti tog' bag'ridan agimak yo'l bilan pastlab ketdi-da, ayt-to'yt degicha allaqayoqlargadir g'oyib bo'ldi. Ikkinchi yigit bo'lsa, tog' ustidagi yo'l bilan udul sharq tarafga yurib ketdi. Sopi Chandaza qirliq qiyoda yakki yigona qilib, yana cho'nqur xiyolga cho'mgan holda shaharga tikishi nazar tashlaydi. Qiyolikqa udul meridian siziq bo'ylab janub tarafdan so'zilgan keng sayliq eqinning kun chiqish levidagi qor yog'ochliq o'rmonlar uda bir hafta yaqqan mo'ldir aralash yomg'ir va qordan keyin bugungi o'ch havoda quyoshning issiq nuri taftidan qayta jonlanib ko'p baraqsanliq tusga kirgan edi. Janubiy tog' Nansen jilg'ilaridan urug'ib to'lqinlab tushgan qor va yomg'ir suvlari shahar ko'chasi orasidagi iriq o'stanlardan qo'shilgan lay latqiliq suvlar bilan barg'asiri samab ulg'uyib, shaharning g'arbiy tarafidagi sayliq eqindan o'rkashlanib kelib, heliqi qiyoliq cho'qqiga bag'rini urib, o'tish orqali buyuk Jung'ariya o'ymonligiga qarab ketadi. Qiyonlar avjidan hosil bo'lgan bu cho'ng to'lqin bir qarashda kishiga xuddi shiddat bilan eqiyotgan yonar tog' lava latqillarini eslatib, bu shaharning ostida go'yo portlash oldida turgan bir vulqon bordek his qildiradi. Demisimu, kishilar bu kunlarda ana shundoq sirliq bir tavrinish va tashvish ichida turadi. Quyosh qiyomidan sal qayrilgan chaqda Sopi Chandaza Qiziltog' ustida pastga qarab mandi. U palla tuvanlab tushib o'tib, yana allaqanday chigish xiyollar ichida o'ziga savol qo'yadi. Ajoyib sirliq hikmat, cho'nqur tilsimat, dunyoning xuy payli, zamonning xuy payli, odamzotning xuy payli nimishga bunchalar o'xshib ketgandu? Birdam tutulush, birdam echilish, birdam g'azablanish. Bu üç tarafning qaysi tarafni do'raydigandu? Sopichandaza o'zining bu gidirmach xiyoli bilan band bo'lganicha minib, shaharning janubiy qapqig'i yinidagi bir kichik oshxonaga kirib g'izolandi. Ondan u peshin mezgilida mal bozoridagi bir mechit oldiga keldi. Bu yerda yangidan silingan balxonalik bir imoratning oldiga 20-30 cha kishi to'plashib olgan edi. U mechit oldidan qayrildi-da, udul ana shu odamlar to'pi qatoriga bordi. U kishilarning yangi imorat to'g'riliq qilishayotgan gap so'zlarga quloq soldi. Hammadan kulikiligi bir qism tijmal o'rinlarning bu yangi imoratga ayib qo'yib, ahmoqona so'zlashlari Sopi Chandazning arvoyini o'rlatmoqda edi. Shundaqdimi, yanada ularning yakpay gap so'zlarini birdam ta'xir qilib angladi. İmaratning huli past bo'lib qapti. Birer yilga barmayla suvning tiyilib qoldi-da, yiqilib tushdi. Darizasi tasketaraki bo'lib qapti. To'g'ri-timi tuz qo'pirilmabdi. Yog'ochlari inchik bo'lib qapti. Takcha ham darizlari kichik bo'lib qapti. Qachqib sig'maydi. Sopichandaza bu gap so'zlarni anglab bo'lgandan keyin asta kirib yangi imoratni ko'rib chiqdi-da, ularga dedi:
Men bayatin sizlarni usta tamchilardan o'xshaydi debdiman. Pamimcha sizlar ko'pinglar qishlig'i qayan baray, yozlig'i saray salay deb unab yuradiganlardan o'xshamamsizlar. Pishonisidan tar oqizib ishlagan erning qo'lidala mushundaq imorat bitudi. O'rin eshakning yemi to'liq degandek shu asnoda Kunchi mahallasi tarafdagi Buloqbesh ko'chasidan hozirab o'mdab uchqandek yugurib kelgan 20 yoshlardagi yigit topning yinida to'xtadi-da, "Odam o'ldi. Buloqbesh yinidagi ko'ktatliqda bir odam" deb tashvishli xabarni aytibla Badar cho'ng ko'cha tarafga ketdi. Lekin bu jiddiy xabarni anglagan odamlar dastlabda hang-tang bo'lishgan, jiddiylashgan bo'lsa-mu, keyin mahallaga tushib, ba'zilari shu yerga borib tomosha ko'rib kelishga intilmoqda edi. Sup chandaza ko'pchilikka so'z qo'g'ilgan dardga yo'liqar, yo'l qo'g'ilgan g'aziniga deydigan gap bor. Bayqi xabarda cho'qim bir shumliq bor. To'ga ko'rdingmi yo'q degandek g'it qisishib, asta yo'limizga ravon bo'lganimiz yaxshi dedi. Odamlar tarqilishga boshlaganda allaqachon go'gum tushib ketgan edi. Degandek, oradan ancha o'tmayla ko'chalarga qurolliq harbiy saqchilar to'lib ketdi. Butun shaharni intayin dahshatli tashvish qoplashga boshladi. Shu kuni tun yarimidan keyin cho'ng tutqun boshlanib ketdi. Kishilar pana izlab tog'i jilg'ilariga qarab ketishmoqda edi. Odatda mayxonadan neri ketolmaydigan va may sharobsiz yurolmaydigan bevaq piyonchuklarmu bu dahshatli kechining qurboni bo'lishdan xoli bo'lolmadi. Tun nisbiy mezgili edi. Yosh bir piyonchuk g'arib masalda Nalyan ko'chasining qoq o'ttirida o'ng va so'lga dugujib yurgan edi. U gohida kani yirtlig'idek vaqirab, "Shpion, shpion" deb so'ran salatdi va mushtumini ching tugib, xuddi jo'ylagandek so'zlab ketadi. "Qani digina, menga o'tkazib qo'yganing bormidi? Nimishga menga munchola agishib olsan? Hili jumo, hili xamirani mijib tashlayman." Piyonchuk borgancha jiddiylashib, birda o'ngga, birda so'lga musht tanglaydi. Biroq uning mushtimi tegadigan nishon yo'q edi. U gohida oldi kayniga qochadi. Charchab qolganda yana izida to'xtaydi. U o'zini qo'g'lishib yurgan shpiondan qutulolmaganiga darg'azab bo'lib, holsizlanib pat-pat yiqilib tushadi. Qo'rqqan soyisidan urkibdi degandek, bu piyonchukning kayniga bugun agishib olgani faqat oydin kechidagi o'z soyisi edi. Uning bu holi ashu Buloqbeshidagi o'lim fojiasiga munosabatlik bo'lgani uchun ashunda qo'rqqanga qo'sh ko'rinar sarguzashtlarni beshidan kechirib qattiq bearam bo'lmoqda edi. U nisbiy shafidan o'tganiga qadar shpion soya bilan haplashib va ilishib, oxiri darmoni ketib yiqildi. U namkash yerga paqadak chaplashgan piti yetadi. Bosh to'g'u mahallida saqchi kelib qoldi-da, masni haydab ketdi. Ikkinchi bob. Yuqoridagi voqealarning siri dahshatli tarixiy tragediya oltin yig'ilg'iga berib taqalatdi. Bu tragediya bo'lsa 1942-yil iyunda yuz bergan edi. Tuman daryosi bo'yidagi Munbat tuzlanlikda bino bo'lgan azizona Qashqar hisobsiz tarixiy qismatlarni beshidan kechirib, Pamir etigida yanila mardona qad ko'tarib turmoqda va yanila butun tarim o'ymonligining ma'naviy mash'ili bo'lishdek parlaq va ulug'vor shuhratini saqlab kelmoqda edi. Har yili fasllarning munosib mavsumida büyük baraqsan tallar va turli shirin mevazor bog'u bo'stonlar bilan ajoyib ranglar kiyingan bu muqaddas diyorning go'zal manzarasi ixtiyorsiz holda har bir ko'z va ko'ngilning zavqini jalb qiladi. Bugun iyunning 2-haftasi, cho'ng bozor bo'lgan payshanba kuni. Zumratdek suzuk osmon xuddi esil aynakdek yaltiraydi. Shaharning qaynoq markazidagi yitkar muhitiga nur sepib turgan quyoshning jilvasi arat rasta ko'chalarda simabdek vildab jula qiladi. Shaharga atroflardan turli tuman mevalarni cho'ng kichik suvatlarga qachlab ilib kirgan ishchan va farosatlik bog'vand dehqonlarning fayzilik tovlashlari ham shirin meva chivilarning xushpuroqlari kishining ko'nglini huzurlantiradi. Yiğitkarning janubidagi Uyg'ur madaniy aqartish uyushmasining hashamatlik va haybatlik teatr klubi oldidagi
Ozoda keng maydonga qator qo'yilgan kabobdonlar ham to'rt tarafdagi oshxona va navoiyxonalardan tarqilayotgan tatliq taomlarning mezlik puroqlarimi ishtaha al-nag'malarining eshiklarini ochadi. Maydonning o'ng va so'l taraflarida to'plashib turgan beshiga gijim ro'mol, to'r ro'mol va daklarni artib olgan suchuk so'zlik qiz cho'kanlarning bosh, qo'l va qo'ltiqlaridagi rangarang chiroyli do'ppilar ko'zlarni qamashtirib, ko'ngillarni ko'ydiratdi. Qo'llarida zig'cha oltin va tillalarni jiranglatib, o'tgan kechganlarga ko'z qilib yurishgan bir muncha makkar sarroflar gidishib va hijib tapan to'zoqlariga joy va jon ko'zlab baratdi. Zargar ustalar ko'zlariga g'uvolashgan aynak taqib olib, rastining pinhon yerlarida hadab ishlab, hojatmanlarning buyurtmalarini qo'lidan chiqarishga oldirmoqda edi. Ularning oldiga to'plashib olgan juvonlarning ba'zilari bizaklarning sarxilini tanlash bilan band bo'ladi. Yana ba'zilari bo'lsa, qo'lidagi bizaklarining jing-joliqini aniqlatish uchun zargarlarga tikilib tavazzular qiladi. Ajabki, ularning qatoridagi o'ruq sal dumchakrak kelgan bir ustam bir kishi ko'rsatgan oltin sapoqning sap emasligini aytib berishi bilan bu xolisona xizmati uchun atigandila o'ylamagan yerdan o'ziga tanqislik tepib oldi. Bu bir to'y taraddutining mili edi. Yigit tarafning vakili bo'lib kelgan semiz juvon gijim ro'milning tushigidan zargar ustamga homi yo'q bir alaydida zardisi bilan tegish qilg'ili boshladi. Ustam, nima deb yuridilar? Ko'zlariga to'r bog'lab qoldimi nima? Lilla gap qilg'uliq emasmi? Adil so'z qilmaslar, oxiratga nima deb borlar? Mushundaq jing oltinni ja deyishga nima dilari? Zargarning g'ujida kayfi o'rlidda semiz juvonga ko'zaynigining tegidan toza bir olib qaratib, "Xinim, nima deganda menga bunchola qavob beradilar? Men sizlarni dukkanimga chillab keldim-mi? Sizlar oxiratni bilsizlar, xalqning bo'kiga jigit salmoqchimidlar?" dedi. Zargar qarmoqqa 60lardan oshgan dili nozuk, sapra mijoz kishi edi. Babka qarasa bo'zdan, zargar qarasa ko'zdan degandek, uning ikkala ko'zi o'mchuk to'r bog'lab qo'ygandek bir oz xira ko'rinib turadi. Uning o'zimi pat-patla ko'zim to'rlashib bo'lolmayapman deb zarlanib yuradi. Semiz juvonning ko'zlariga to'r bog'lab qoldimi degan so'zni anglab, ustamning qo'yqa chichi tik turib, mijozi chichilib ketgan edi. Zargarning so'zi besilmay, yiliqi juvonga yana tegish qilib, "Xinim, laydan yasagan xam ko'za suvga tushsa saqchi qolmaydi emasmi? Nabab mal bilan qiz tarafni oldislar, noinsoflik emasmi? Yoki qizingni olg'icha qirg'indan o'tay, elib bo'lib jiningdan o'tay qilmoqchimi ya?" dedi. Bu yerda qiz tarafning vakilimi hozir edi. Egiz bo'yliq u juvon zargarga qo'shimcha qilib, "Ustam rasitido. Nima unchola ko'pib ketgulik? Ko'nglimiz to'g'ri bo'lsa, oltin jabduqsizmi ish aplashiveradi. Onamiz bizni oltin ustiga tug'magan. Yog'och qozonda osh bir qatimlab pishidi", dedi. "Gapning meg'izini deslar xinim." Zargar qiz taraf vakilining so'ziga moz bo'lib, to'y degan umr sodisi deganni qo'shib qo'ydi. Tapa ta'nlarni anglagan semiz juvon xuddi giliga so'ngak qadalgandekla g'iqqada bo'lib qoldi. Keyin o'zicha har elib, qo'rsqi esildida yana boshqadan baloqlig'ili turdi. "Voy jinim-ey, menga nima etdi? Beribla yigitning onasiga aytaman-da, bo'y yetmagan shaptul ochiq ekan, deyman vassalam. Shuning bilan to'yni buzib tashlayman. To'yning elchisi bo'lg'icha boyning g'altisi bo'l deganni uqmabdiman. Chapsam barslar xinim, zallalari sovuq qolmasin. Bundaq do'qlariga parvoyim falak. Qizimiz o'ziga o'z oltin." Semiz juvon do'q qilib peshini qaqqan peti do'kondan chiqib ketdi. Zargar ustam bir kulib, bir tirkib, "Tova, bu juvon o'zim yolg'onchi emas, yorig'im yolg'onchi deslar ish bitmasmidi?" dedi-da, yana ishini qilaverdi. Chush mahal vaqti. Shaharning ko'chalari odam qaynimiga aylanib, bozor texim qizimoqda edi. Sup-suzuk osmonda to'p-to'p kaptarlar erkin parvoz qilishmoqda. Ba'zi ko'chalarda bolalar ikki taraf bo'lishib, xo'roz so'qishtirib yurishadi. Tuman daryosi bo'yidagi otliq askarlar mashq maydoniga yaqin keng tuzda
bir to'p odamlar ha deb ittalashtirish bilan masxush edi. Bularning orasidagi allaqandoq nadonlar itning kayniga kirib, g'oyida talishib, birdamdala ig'iz burunlari qonga milinib ketishyapti. Kun qiyomidan qayrilgan mahallada Yitkardagi mig'miq odamlar to'satdilla osmonga qarash qilib boshladi. Bir jup lachin qayoqdandir g'azab bilan etilib kelgan peti egizda parvoz qilayotgan hiliqi kaptarlarni org'a ilib oldida qechishga uringanlarini so'qib bir-birlab terpiran qilatdi. Dal shu chog'da Yitkar pashtiqining ustidagi yangi oy mash'ilik bekitilgan munarda behramon sayrayotgan bir jup kakkukmo osmonda yuz bergan ahvoldan cho'chib o'rkigan peti Nazarbog' tarafga badar qochdi. Mushu paytda bir to'p odamlar cho'ng xonqa oldiga chaplangan bir cho'ng ilonni o'qimoqda edi. Qista-qistang ichida ilonga yaqin borolmaganlar bir-biridan taqazzolikda so'raydi. O'qiy oldingizmi? Nima gapkan? O'qiganlar aytib beradi. Yoshlarni Oltayga oltin qo'lashqa, boy bo'lishga safarbar qilish e'lon ekan. Qassob pul qayg'usida, o'chga jon qayg'usida degan shu-da, deydi kishilar asta pichirlashib. Odamlar jiddiy sarosimiga tushmoqda edi. Shu asnoda Uyg'ur uyushma tarafdan egiz bo'yliq, jarchi karni yirtlig'idek varqirab, Yitkar maydoniga kirib kelmoqda edi. Oltayda to'la oltin barsang bilisan balla, oltinga to'yib ko'zing boy bo'p kelasan balla. G'am darddan xalos bo'lib o'ynab kulasan balla, yo'l yiroq dema hargiz rohat ko'rasan balla. Meyling bo'lsa oltinga nimishga turasan balla, barmisang qilib pushaymon hasrat cheksan balla. Og'zi qaymoq, ko'ngli maymoq jarchining o'ynayotgan sirliq komediyasi intayin yo'shrin va razil plan yetakchiligida uyushtirilgan edi. Uyg'ur uyushmasi klubining kirish eg'izidagi egiz va haybatlik peshtig'ida bir harbiy va bir saqchi ofitser Yitka maydoniga qarab takabburona qiyofatda g'adiyib turadi. Mana shu ikki ofitser bugundan boshlab Oltin tragediyasining mahir rejissorlari edi. Ularning biri egiz bo'yliq, sho'ynabal odam bo'lib, yingjongliq harbiy unvoniga ega edi. Ikkinchisi g'olliq, do'g'laqroq bo'lib, saqchining shungani edi. Aradan uzun o'tmayla Yitkar maydonidagi odamlar xuddi bo'rdan yurkigan qo'ydak taraf-tarafga petirab ketishga boshladi. Shundan keyin ko'cha eg'izlarida qurolliq bir nimalar paydo bo'ldi-da, jejong, gayjonglarning aralashma zo'ravonliklari bilan yoshlarni tutish ishi boshlandi. Ular oldin ola tayyorlab qo'ygan maxsus gazarmalarga ilib berilib, nazarband qilinadi. Hozir Yitkarda yuz berayotgan bu terrorlik Tianshanning janubidagi hamma shahar yuzlarida birdek davom qilmoqda. Bala qazoning qazini kambag'al bechoralarning beshida qaynamoqda edi. Ularning nola zor, ahu faryodi falak paymonlarini zilzilga keltirib boradi. Baglar bilan boy xo'jamlar bo'lsa, o'z farzandlarini bu ishga yaqin yo'latmaganning ustiga kambag'allarning bolalarini tutib berishda eng ashaddiy qo'llab odam so'digiri sifati bilan nurg'un o'lja unumlarga ega bo'lmoqda edi. Bala qaza boyning yiniqilar kambag'alning jiniga degan ahvollar amalda isbotlanmoqda edi. Bir yigit hech nimaga parvo qilmay zabardast dastlab Yitkarga kelib to'xtadi, atrofga nazar tashlashga boshladi. Uzun o'tmay yigitning yiniga oqsoqol bir bo'voy paydo bo'lib, g'amxo'rlik ohangida: "Balam, bu yerda turma, tezroq ketib ol. O'pib do'nga chiqsa qush yer, yetim do'nga chiqsa mo'sh deydigan gap bekor emas. Hozir xatarlik, sana bir falokatlik chaplashmasin. Rahmat ota", dedi yigit bo'voyga muloyim talaffuz bilan. "Rost, hozir xatarlik, osmon cho'q, zamin qo'g' bo'lmoqda. Jinoyatkor oltin mening baxtimgimi iblis qo'lni so'zmoqda. Shunga oltin qo'lashga o'z ixtiyorim bilan borman. Ya boydan chiqaman, ya sayramdin." Yigit bilan bo'voyning so'zi texi uzilmagan paytda to'satdan bir qizning yigitni chaqirgan yiqimliq ovozi ularning suhbatini uzdi. "Irfon aka", yigit darhol qiz tarafga qaradi. 12 yoshlar chamisidagi omoqqina qiz kichikkina bir parcha xatni Irfonga sunib turib: "Atigan sizni izlab bormay yerim qolmadi. Bu xatni ocham avatdi. Xo'sh, amsa men ketdim", dedi. Qiz nihoyatda ildam mandi.
U kelishi bilan buvay İrfan bilan xayrlashib ketib qolgan edi. İrfan taqozolik bilan xatni o'qishga boshladi. Boshpanahim İrfan, siz hargizmo ketib qolmang. Har nima ko'rsak tang ko'rayli. Siz bo'lmasangiz bu jahon menga bo'ldi zindon. Xatni o'qigan İrfanning peshonasidan ter munchoqlari to'kilishga boshladi. Shuning bilan u xuddi qatirib qo'ygan haykaldek bir hazo jimib ketdi. Uni xilidan buyon yetimlik, yo'qsizlik bilan ishqi azobi qiynamoqda edi. Amdilikda u ya jondan kech yoki jonondan degan rahimsiz sinoq girbekida beshi qiyib tinarqimoqda edi. Ma'qul, dedi u. Oxiri qat'iy qarorga kelib, cho'lponning royiga boqay. İrfan o'zining qo'liqiga anglayolgandek pichirlab, ashu so'zni dedida orqasiga burilib, yoboq ko'chasi tarafga ketdi. 2-bob tugadi.